Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Alloh barchamizga ikki dunyo saodatini bersin. Mana bugun Turkiyaga qilingan safar o'z nihoyasiga yetdi va bugun soat 18:45 da O'zbekistonga uchib ketaman va inshaalloh hayit bayramini u yerda ota-onam bilan kutib olaman. Albatta, Turkiyaga kelganim bekorga ketmadi, chunki bu yerda men O'zbekistonimizning mustaqilligi uchun eng asosiy sababchilardan bo'lmish Muhammad Solih va Erk partiyasi bilan do'stlashdim, ular bilan tanishdim va albatta Erk demokratik partiyasiga a'zo bo'ldim va siyosiy faoliyatimni endi yurtimizda Erk demokratik partiyasi a'zosi sifatida davom ettiraman. Barchangizga omad tilayman. Yurtimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Barchangizni kirib kelayotgan hayit bayrami bilan o'z nomimdan va partiyam bo'lmish Erk demokratik partiyasi nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar. Ko'rishguncha. Sof savdo magazinimizda Ramazon oyi oxirigacha aksiyamiz davom etyapti. Endi har bitta olgan tovaringizga sizning nomingizdan muhtoj odamlarga ehson beramiz va ham savob olib, ham bizdan tovar olib ketishingiz mumkin. Aynan sizga esa alohida sovg'alarimiz bor. Mana sovg'alarimiz 3 xil turdagi elektron tasbehlar va namoz o'qish uchun do'ppi. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan samyunvon va jenshen, ozdiradigan alxadiya, cho'rn etimin maslasi, cho'rn etimin sulasi garantiyasi bilan birga oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz.